ең базары темасы болды ұялпылды адамлар муамолары бұяуда қалып кетіп отты деген мақсатты бүгін қойып отырдық өзімізге өзіміз бұяудан кінші қуғыншымыз шығып отабек айвач яна бітті қуғынды түсіріп қойдылар алдыңғы қуғынлар кетмегенде айрым енді бошылыватқан блогерлер барды мана мына шунақа мавзуларны көтеріп yomon otliqqa chiqarib narigi odammi ya'ni inbazarni yoki bo'lmasa manga o'xshaganlarni yoki akmal mirzoga o'xshaganlarni bor bo'ldi-ku hayp qiladida qaysidir ma'noda cho'p bilan obro' qozonmoqchi bo'ladi qaysidir ma'noda o'ziga auditoriya yig'ib olar xalqqa yoqadigan gaplar gapirishyaptida har holda lekin tanganing ikkinchi tarafini ko'rishmaydi yana rizq Allohdan deb qo'yishadi yaqinda chiqqan blogerlar endi o'zlayotgan blogerlar hayp qilib bitta odamni yomon otliqqa chiqarib auditoriya yig'yapti o'ziga deyaptilar aka man endi boshlagan bloger emasman man 5 yil bo'ldi bu ishga kirganimga minglagan odamlarga yordam berganmiz xudo xohlasa darsni davom ettiramiz bu ishimizni aka yaqinni qovun tushirganingiz yetmaganda yana boshlayapsiz bitta tadbirkorni yomon otliqqa chiqaryapsizlar bu yoqqa yozsizlar bu yoqqa yozsizlar deb aka u yerda montajmi siz ko'rayotgan ijtimoiy tarmoqdagi videolar montajmi o'sha odam haqida gapiryapsiz inbazari rahbari haqida gapiryapsiz yonini olib ishchilarni urgani xo'rlayotgani kamsitlashayotgani montajmi mani yonimga ish so'rab keldi usti isqirt iplos bo'lib yotibdi mani oldimdan ketuvdi xo'rlanib keldi degani montajmi nima kimni yonini olayotganingiz bilyapsizmi siz aka man sizni xalqqa yomon ko'rsatmoqchi emasman gapirayotgan gapingizga просто jahlim chiqyapti kimni yonini olib chiqayotganingiz bilyapsizmi man polni oldindan bir isqirt iplos odam bo'lib kelgan demoqchi emasman man hozirgi holati bo'yicha gapiryapman man oldindan mana shunaqa bo'lib kelgan demoqchi emasman man hozirgi holati bo'yicha gaplashmoqchiman siz bilan aka siz biling kimni yonini olyapsiz nima deyapsiz soliqlarni to'layotgan zakotini berayotgan odamga bitta xatosi uchun boykot beryapsiz u yerda nima bo'lgan qanaqa bo'lgan biz bilmaymiz yana aytaman man urushga qarshiman lekin shunaqa fikr bo'lgan bo'lishi mumkin o'sha odamda ayrim odamlar mani fikrimni qo'llab quvvatlashi mumkin lekin bu ishni qilmayman yana aytaman ya'ni qanaqa ma'noda hop militsiyaga bersam bu bola qamalib ketadi undan ko'ra bir ikki marta ko'tiga tepamanda bo'ldi keyin bu ishni qaytib ish qilmaydi и qayda boradi balkim ishida qolar o'sha bola man uni bilmayman lekin yana aytaman birovlarni rizqiga sizlar ta'sir o'tkaza olmaysizlar olloh bor olloh hammani rizqini yetkazib qo'yadi nima bo'lishidan qat'iy nazar yaxshi bo'ladimi yomon bo'ladimi yomon bo'lgani uchun rizqini kamaytirib qo'ymaydi rizqini barakasini kamaytirib qo'yishi mumkin так что sizga emas birovni rizqini kamaytirish manimcha sizlarni hammanglarga yana bitta piar kerakmi deymanda yana bitta guv etib hamma sizlarni temanglar haqida gaplashish kerak yana sizlar uzr so'rab chiqasizlar darjena qilib uzr so'rab chiqasizlar keyin yana o'zinglarni ishinglarni davom ettirasizlar manimcha sizlarga shu kerak